bugun dasturimizda 101,5 yuz bir yarim milliard dollar ikki ming yigirma birinchi yilda qozog'istonning boshqa davlatlar bilan tovar aylanmasi ko'ngildagicha bo'ldi respublika qaysi davlatlarga nima sotyapti kanalimizni kuzatib boring qozog'istonda yuzdan ziyod it kompaniyani ayollar boshqaradi muxbirimiz nozik jins vakillari tashkil etgan eng muvaffaqiyatli startaplar haqida hikoya qiladi afsonaviy jizel astana opera sahnasida adolf adanning asari xalqaro xotin qizlar kuni arafasida sahnaga chiqarildi qozog'iston посtanovka si fransuz telekanali suratga olmoqda biz bilan bo'ling что я моуe haqida shunday deya olaman daho spektakl birorta ortiqchalik <laughs> yo'q <laughs> muhabbat haqidagi romantik balet ро любви Standard Poor's reyting agentligi qozog'iston suveren kredit reytingini bbb a 3 darajasida tasdiqladi prognoz barqaror mamlakat hukumati matbuot xizmati bu haqida ma'lum qildi respublika darajasini yuqori tutib turgan asosiy omillar analitiklar fikricha kuchli fiskal va tashqi iqtisodiy balans mavjudligi shuningdek likvid tashqi aktivlar borligi ekspertlar fikricha yaqin kelajakda ham davlat va tashqi balanslar barqarorligicha qoladi ular ehtimoliy makro iqtisodiy barqarorlikni yumshatish uchun yetarli ayni vaqtda agentlik bergan ma'lumotga rossiyaga nisbatan qo'llanilgan iqtisodiy sanksiyalar oqibatlari bartaraf etiladi qozog'istonning asosiy neft va gaz bozorlari eksportiga ta'sir ko'rsatmaydi analitiklar fikricha respublikaning iqtisodiyotni xilma xillashtirishga qaratilgan xususiy sektorini rivojlantirish aholi daromadini oshirish investitsiyaviy iqlimni yumshatish soliq siyosatini takomillashtirishga qaratilgan samarali makro iqtisodiy siyosati davom etadi stenderten poris prognoziga ko'ra qozog'iston iqtisodi ikki ming yigirma ikkinchi yilda uchu olti va ikki ming yigirma beshinchi yilda 4 foizga o'sadi 2021 ming yigirma birinchi yilda qozog'istonning tovar aylanmasi o'n yetti yarim foizga o'sdi va bir milliard besh million dollarga yetdi bu savdo aylanmasining chorak qismi 26 olti milliard dollari -e yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlariga to'g'ri keladi finprom portali ma'lum qilishicha tashkilotga a'zo davlatlar bilan aloqalarda respublika eksporti ulushi 30 foizdan kamroq shundan to'qson foizi ya'ni 7 milliard dollari rossiyaga to'g'ri keladi qozog'iston qo'shni mamlakatga asosan yassi temir prokati va zanglamaydigan po'lat temir rudasi organik kimyo mahsulotlari qimmatbaho metallar noyob yer metallari va qora metall chiqindilari jo'natgan qozog'istondan yevroosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo boshqa davlatlarga yuborilgan eksport quyidagicha taqsimlangan qirg'izistonga 625 million dollar belarusga 97 va 9,5 million dollari armanistonga ta'kidlash lozimki yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlaridan import hajmi 25% besh foizdan ko'proqqa ortdi qozog'iston mehnat bozorida ayollar va erkaklar imkoniyatlari tengmi mamlakatimizda insoniyatning go'zal yarmi salohiyatidan yetarlicha to'liq foydalanilyaptimi poytaxtda bo'lib o'tgan bo'lasaq Forum, ayollar forumida shu kabi masalalar ko'rildi tadbir tashkilotchisi aynur qarbozovaning ta'kidlashicha bugungi kunda mehnat bozorida bilimli yuqori malakali ayollar ulushi ortib bormoqda uning fikricha bunday professionallar davlat xizmatiga jalb etilishi zarur

ilgarilatishning aniq rejasi qabul qilinadi bu rejani sifatli va qisqa muddatda ro'yobga chiqarishda qozog'istonlik ayollar salohiyati hisobga olinishi kerak жоспар қабылданады сол жоспарды сапалы әрі қысқа мерзімде жүзеге асыруда қазақстандық әйел әлеуеті ескерілуі тиіс eslatamiz avvalroq davlat rahbari mamlakatda gender tengligini mustahkamlashni topshirgandi prezident ayollar mehnatini muhofaza qilish davlat boshqaruvi va korporativ sohalarning barcha darajalarida ishtirokini ta'minlash bo'yicha chora tadbirlar ko'rish lozimligiga urg'u bergandi informatsion texnologiyalar va nozik jins uyg'unlasha oladi qozog'istonda tobora ko'proq it kompaniyalarni boshqarayotgan ayollarni ko'rish mumkin bundan tashqari qizlar tomonidan asos solingan startaplar odatda ikki marta ko'p daromad va g'oyalar to'play oladi texnologik loyihalardan birining hammuassasi alina abdurahmonovaning ta'kidlashicha biznesda ayollar erkaklar bilan teng turishi mumkin va lozim har bir ayol o'z kuchiga ishonishi moliyaviy va boshqa jihatlardan erkin bo'lishi lozim buning uchun yosh qizlarga albatta o'qing bilim oling o'zligingizni kashf eting deyman rivojlanish kerak yosh qizlarga aytadiganim oila yoki karyerani tanlashingiz muhim emas eng keragi hamisha sizda daromad manbai bo'lsin hamisha oyog'ingizda tik turing yangi startup daromad manbaiga aylanishi mumkin alina ana shunday imkoniyatga ega bo'ldi o'z jamoasi bilan birga u loyiha maydoncha yaratdi ushbu ishlanba seminarlar tadbirlar va konsertlarni uch yuz oltmish darajada namoyish etadi

ta'lim maydonchalari softlar qiziqarli ilovalar bolalarni o'qitish uchun mental arifmetika shuningdek kompyuter asoslarini to'liq o'qish imkonini beruvchi it akademiyasini ko'rsatib o'tish mumkin astana xab bergan ma'lumotga ko'ra it biznesi o'rganish yuzasidan qizlar bergan arizalar soni tobora ortib boryapti shu bilan birga yevropa komissiyasi o'tgan yili yevropa ittifoqida axborot kommunikatsiya texnologiyalarida ishlayotgan ayollar ulushi 17% bo'lgan qozog'istonda bu ko'rsatkich hozircha 5%. Faiz. politsiyachi ayol u erkak hamkasblari bilan teng xizmat qiladi natijalarga erishadi karyerasini yaratadi ular qatorida almata shahar yuvenal politsiya bo'limi rahbari janna shunjanova ham bor o'n besh yildan buyon xizmat qilayotgan ayol bolaligidan militsioner bo'lishni orzu qilgan kasb tanlash vaqti kelganida u bolalarni himoya qilishini istashini tushunib yetdi voyaga yetmaganlar ishlari inspeksiyasida o'nlab o'smirlarni jinoyat yo'lidan qaytardi odatiy hayotga yo'lladi нравится работать с детьми нравится работать с родителями bolalar bilan ishlash yoqadi biz yordam berayotganimiz сабабли ham Ота onalar <laughs> bilan ishlash yoqimli birinchi navbatda bolalarga ota onalarga ko'mak ko'rsatamiz ayniqsa og'ir hayotiy vaziyatga tushib qolgan oilalarga barcha tegishli idoralarga yo'llaymiz hokimliklarni voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha komissiyani jalb etamiz janna sho'njanova ta'kidlashicha tarbiyasi og'ir o'smirlar hayotda yo'lini topib ketishi baxtli bo'lishi oila qurishi uning faoliyatini o'lchovchi asosiy mezon ba'zan ular o'gitlari xizmatlari uchun minnatdorchilik bildirish niyatida hurmatli podpolkovnikning yoniga keladi

almati politsiyasida yetti yuz ayol ishlaydi erkaklar ancha ko'p bo'lsa ham ularga tenglashib ishlashga intilishadi qozog'istonlik <laughs> o'quvchilarni dunyo tan oldi aktobalik yuqori sinf o'quvchilari jannur ayib va Daniyar chutenov ko'zi ojizlar uchun klaviatura ishlab chiqishdi no hou ekspo science Mexico virtual olimpiadasida ikkinchi o'rinni oldi unda jahonning o'n yetti davlatidan 60 jamoa qatnashdi

ishlanma ustida o'quvchilar bir yilcha mehnat qildi har bir detalga e'tibor berildi uskuna brail shriftida harf va belgilarni ko'rsatuvchi olti nuqta kabi oltita tugmachadan iborat kelajakda bolalar loyihani rivojlantirmoqchi наиболее таким амбициозным добавлением, которое мы хотели бы сделать, аиблеамбицин biz unga qo'shishni istagan eng ambitsiyali ilova o'ziga xos displey yaratish hozir uskunamiz orqali harflar raqamlarni kiritish mumkin deylik rus qozoq yoki ingliz harflarida biz taklif etadigan jamlanmaga kiruvchi displeyni paypaslagan holda foydalanuvchi aynan nimani yozganini aniqlashi zarur bo'lsa raqamlar yoki harflarni tuzatishi какие именно символы были введены. ishlanma mualliflarining gapiga ko'ra uskuna dastlabki sinovdan o'tgan endi uning uchun patent olish qolgan yosh vunderkindlar ta'kidlashicha kelajakda ular shu kabi odamlarga foydali va keng qamrovli loyihalar ustida ishlash niyatida jahon sahnalaridan bir yuz sakson yildan buyon tushmay kelayotgan xoreografiya durdonasi yana poytaxtning astana opera teatrida adolf adanning mashhur jizel baleti xalqaro xotin qizlar bayrami arafasida qo'yilyapti spektakl postanovkachi xoreografi teatr balet truppasi rahbari altinay asilmuratova uning ta'kidlashicha ushbu postanovkaga u alohida e'tibor bilan qaragan chunki qachonlardir o'zi ham jizel partiyasini ijro etgan Что я могу сказать о Жизеле? Это один из самых моих любимых спектаклей. Вообще гениальный спектакль. jizel <laughs> haqida shunday deya olaman men sevgan spektakllardan biri daho spektakl birorta da ortiqchalik yo'q muhabbat haqidagi romantik balet unda qiziqarli dramatik partiyalar ko'p menimcha har bir balerina jizel kabi asarda qatnashishini istaydi chunki bu partiyada o'sish mumkin birinchi marta e 20 yoshingizda ijro etsangiz boshqacha jizel hayotiy tajriba to'plab 30 yoshingizda raqs tushsangiz mutlaqo o'zgacha jizel bo'ladi unda drammatik yuklama juda katta aqlini yo'qotish sahnasi turli artistlar ijrosida katta farq qiladi aslida ham <im> shunday <đây> bo'lishi kerak известная сцена сумасшествие она в исполнении разных артистов абсолютно разная так в принципе должно быть ko'p qirrali жине obrazini bu safar qozog'istonda xizmat ko'rsatgan arbob astana opera teatri yetakchi yakkaxoni aygerim bekatayeva sahnaga olib <im> chiqdi <im> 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 <im>

anglay olish uchun ko'plab kitoblar o'qidim teatrimizdan tashqaridagi ko'plab hamkasblarning chiqishlarini tomosha qildim Ularning barchasini bera olamanmi degan savol men uchun juda qiziq bo'ldi axir bu hissiyotlar juda farq qiladi мои коллеги запределами нашего ну тeатра да и мне было интересно как я смогу это передать как ямоу пережит ta'kidlash joiz jizel baleti translyatsiyasini mashhur fransuz telekanali Mezzo yozib oladi qozog'istonda sur olimpiada o'yinlarida qatnashish uchun jamoa to'planyapti hozir mamlakatning barcha qismlarida turli bellashuvlar tashkil etilyapti terma jamoa shakllanyapti yengil atletika sportchilari poytaxtda to'plandi respublika birinchiligida 120 atlet qatnashdi ular 14 ta turli bellashuvlarda qatnashdi shu jumladan uzoq masofaga yugurish yadro otish balandlik va uzoqlikka sakrash sport yurishi bor surt olimpiadada qozog'iston jamoasi 12 bellashuvda qatnashadi ta'kidlash lozimki quloq noqisligiga ega sportchilar jahon birinchi may oyida braziliyada o'tkaziladi olimpiadalik sport turlari bздің спорт түрлері para айтпасам no, sport боладыr qaraganda sportchilar bellashuvlarda olimpiadalarda yuksak ko'rsatkichlarga erishyapti masalan avvalgisida avvalgisidaletlar uch to'rttadan oltin medal olgan bu o'yinlar natijasi yanada yuqori bo'lishiga umid qilamiz oltin julda oldik осы олимпиадада тоже бір екі алтын аламыз деп ойлаймын